yana bir marta assalomu alaykum deyishga majburman assalomu alaykum ho'p beshinchi mavzuni ham bugun yozib qo'ya qolaylik yuklab qo'yamiz youtubega ko'raverasizlar demak beshinchi mavzu o'zi qisqagina mavzu ekan notekis harakat haqida umumiy tushuncha ekan beshinchi paragraf yozamiz beshinchi paragraf notekis harakat haqida umumiy tushuncha ya'ni notekis harakat deb qo'ysak ham bo'laveradi ntekis no, harakat deb qo'ysak ham bo'laveradi ho'p endi nima qilamiz notekis harakatni nimaligini o'rganamiz tekis harakat qanday edi yama ya, yo'q yo'lda yursak tekis harakat bo'larmidi yo'q o'tgan darsda aytdika unaqa mas teng vaqtlar oralig'ida bir xil masofa bosib o'tish kerak degandeka yodlaringizda qolyaptimi hech kim misol so'ramayapti lekin hozircha endi mayli kutamiz notekis harakatimiz nima bo'ladi notekis harakat endi nomidan ma'lumda boyagi tekis harakatda teng vaqtlar oralig'ida bir xil masofa bosib o'tayotgandi to'g'rimi keling yo yozaylik shuni tekis harakatda teng vaqtlar oralig'ida bir xil masofa bosib o'tayotgandi o'sha tekis harakat degandik to'g'rimi endi bunda boshqacha bo'ladi notekis harakatda har xil vaqt ya'ni teng vaqtda har xil masofa bosib o'tadi es bir s ikkis uch bulari har xil bo'ladi bosib o'tgan yo'llari bir xil vaqtda har xil masofa bosib o'tadi tushunarlimi ya'ni endi bu yerda uh mana o'tgan darsga bitta qo'shimcha aytaman o'tgan e, darsda aytish esdan chiqib qolibdi tekis harakatga ta'rif berdikku tekis harakat degani teng vaqtlar oralig'ida bir xil masofa bosib o'tadigan harakat degan teng vaqtlarda bir xil masofa bosib o'tayotgan bo'lsa demak tezligi nima bo'ladi o'zgarmaydi mana ikkinchi tarifi teng konstant tezligi o'zgarmaydigan harakatga tekis harakat deyiladi desak ham bo'ladi tushunarlimi bu osonroq tarif tezligi o'zgarmasa ya'ni pastayanni bir xilda bir xil tezlikda yursa maalan ellikda ketyapti yo'lni oxirigacha ellikda borsa demak o'sha yo'lda tekis harakat qilgan bo'ladi mashina ha endi bu yerda har xil vaqtda har xil masofa bosib o'tyaptimi bunda har xil tezlik bo'ladi bu yerda v bir tezlik bilan harakatlangan bu yerda v ikki bu yerda v uch tezlik bilan harakatlangan bo'ladi to'g'rimi albatta demak har xil tezlik har yo'lni yo'lni har xil qismida har xil tezlik bilan harakatlansa nima bo'lar ekan notekis harakat bo'ladi endi bu yerda bizada talab qilinadigan narsa bizadan talab qilinadigan eng asosiy narsa o'rtacha tezlik topish bo'ladi bu o'rtacha nima bo'ladi boyagi matematiklarn ko'pchilik aytib qoladi matematikani zo'r o'qib yurganlar o'rtacha tezlik qanday top, qilib topamiz desam uchala tezlikni qo'shib uchga bo'lib uolamiz deydi siz ham qo'shilasizmi shu fikrga yo'q hech qachon u ishni qilmanglar baraka topgirlar o'rtacha tezlik topayotganda notekis harakat bo'lsa u ishni qilib bo'lmaydi hozir yozamiz mana unaqa qilish kerak mana shunda bo'ladi o'rtacha tezlik fizikada mana shunaqa bo'ladi o'rtacha tezlik o'rtacha arifmetik tezlik desa uchalasini qo'shib uchga bo'lsak bo'ladi lekin o'rtacha tezlik deb so'raydida de. o'rtacha arifmetik bilan o'rtacha tezlikni farqi bor demak o'rtacha tezligimiz umumiy t umumiy bo'ldi demak umumiy yo'limiz nimaga teng bu yerda s bir yes, plyus s yes, ikki plyus es uchga teng to'g'rimi umumiy vaqtchi t t t bo'lib qolibdi demak jami uchta bo'ladida qo'shish kerak uchalasini to'g'rimi eng asosiysi endi bu to'plam bo'yicha shundan nariga o'ta olmaymiz mana shundan xususiy e, hol ko'rib berishim shart emas narigi katta to'plamga o'tamizku hali uzoqovga o'shanda buni yana yam yoyib o'rganamiz hozir bu to'plamda sodda sodda qilib fundamentni мощный qilib qo'yib olasiz usmonovga tushganda bang bang qilib tashlash uchunda misollarni birovlarni emas <laughs> ho'p e, mana shu bilan chekinamiz endi bitta misol aytib o'tib ketaman shu yerda bitta misol o'zi shu bilan tugadi o'zi dars mana shu bitta formula shuni faqat ishlata olsangiz bo'ldi mana mashina deydi misol uchun Mashina mana shu yerga kelish uchun u bir tezlikda t1 vaqt yurdi keyin v ikki tezlik bilan t ikki vaqt yurdi deydida de, o'rtacha tezlik toping deydi de. mana shunaqa desa biza nima qilamiz hamisha bilamiz o'rtacha tezlik topish uchun s umumiy taqsim t umumiy deyishimiz shart shart bo'ladi v bir plyus v ikki taqsim ikki deb qo'yib odamni boyagi ko'nglini g'ash qilmanglar ho'pmi es umumiy umumi deganimiz ge... es yo'qku bu yerda mana tezlik berilgan masalan o'n metr tasim sekund ikki sekund davomida yigirma metr taqsim sekund bilan yurdi uch da, sekund davomida desa masalanda yo'l yo'qku yo'lni topib olish mumkinku mana es umumiy es bir plyus es ikki deyman mana shu o'zi hamisha yoziladi o'rtacha tezlikda o'rtacha tezlik so'radimi ma? mana shuni yozasiz kalit bu o'rtacha tezlikka es bir plyus es ikki endi vaqtlar berilgan t bir plyus ikki s birni qanday topamiz boyagi tekis harakatda yo'lni qanday topamiz dedik tezlikni vaqtga ko'paytirsam qancha masofa bosib o'tgan kelib chiqadi to'g'rimi o'n metr taqsim sekund bilan ikki sekund yurdi jami yigirma metr tasim yigirma metr masofa bosib o'tgan bo'ladi ya'ni mana sekundiga o'n metr yuryapti ikki sekundda yigirma metr yudi A bu sekundiga yigirma metr yuryapti uch sekundda oltmish metr yuryapdi yu. tushunarlimi ya'ni, yani tıbarı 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 tıbarı. Plus, v ni t ga ko'paytiraman ya'ni v birni t birga ko'paytiraman plyus v ikki t tı ikki taqsim t bir plyus t ikki buni hisoblab qo'yasizlar nechi yigirma oltmish jami yigirmaga oltmish hisob kitobga -kü vopshе şey yo'qma ellik to'g'rimi yo'g'e yigirmaga oltmish ellik deb qo'ydi mana ko'rdingizmi hisob kitobgayo'qmi yigirma oltmish sakson bo'ladi hazillashyapman obbo sakson bo'lingan t bir t ikki beshmi saksonni beshga bo'lsak nechi bo'ladi o'n olti bo'ladi demak o'rtacha tezlik bu yerda o'n olti metr taqsim sekund ga sizlar nima chiqarasizlar hozir qo'shib ikkiga bo'lganda ha qo'shib ikkiga bo'ling o'n besh o'n besh degan javob ham tursa bo'ldi o'sha test siz uchun yo'q uchu bir ketdi uxladiz deydiku ana shunaqa mana shunaqa deydi demak notekis harakatimiz tugadi tushunmagan misollaringiz borku mana undan mana beshinchi paragraf bo'yicha ishlaysizlar tushunmaganlaringizni mana shu kanalga kirib kanalga biriktirilgan guruhga o'tasizlar o'sha guruhda şey so'rasanglar kamina bor bir birlaringizdan so'rasanglar ham bo'ladi hech kim urushmaydi bemalol ilm almashaveringlar bugungi darsimiz ham tugadi